Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahmatullohning tibbun nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda tibb ilmini o'rganishni rag'batlantirish mavzusini boshlagan edik va unda hattoki turli hayvonot olamida ularning fitratida tabobatga bo'lgan bir instinktiv bir holatlarni keltirgan edik. Misol uchun qaldirg'ochning bolasi ko'zi yaxshi ko'rmay qolganda, ko'r bo'lib qolganda uni ko'zini ochish uchun erkagi borib lastavin degan o'simlikni, bu aynan qaldirg'och o'ti deb nomlanar ekan bizni tilda, o'sha o'simlikni olib kelib berganidan so'ng o'sha qaldirg'ochni bolasi ko'ra boshlar ekan. Mana shunday ajoyibotlarni Alloh taolo bizga bir belgi sifatida namoyon qilgan bo'lsa ajab emas. Davom etamiz, mana shu mavzuda davom etar ekanmiz. Hasham ibn Urva aytadilarki, men Oyisha radhiyallohu anhodan ko'ra tabobat ilmidan yaxshiroq xabardor bo'lgan kishini uchratmadim dedilar. Bir kuni men aytdim ularga, ey xolajon, siz bu tabobat ilmini qayerdan o'rgandingiz? Bu tibb san'atini kimdan o'rgandingiz? U kishi javob berdilarki, men odamlarni tinglash, odatda tinglash xususiyatim ila mana shu dori vositalar haqida so'zlanganda ularni tinglab, esimda saqlab qolar edim, dedilar. Xuddi shu mavzuda men so'radimki, aytdimki Oysha radhiyallohu anhuga, men sizning tabobat ilmida chuqur ilmingizga qoyil qolaman ey ummul mu'minin dedim. Shunda u kishi aytdilarki, ey opamning o'g'li, qachonki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keksallik davriga kelganda tez-tez bemor bo'lib qolardilar. U kishining yonlariga odamlar kelishardi va dori vositalarini buyurishardi. Aynan men o'shalardan ushbu ilmni, tibb ilmini olgandirman, dedilar. Barcha tibb ilmini mana shu Rasululloh alayhissalomga kelgan tabiblardan olgan ekanlar Oyisha onamiz. Xuddi shu kishidan yana hadis keltiriladiki, shunga o'xshagan. Oyisha radhiyallohu anhu bir kun aytdilarki, ey opamning o'g'li, bizdan oilamizdan kimki bemor bo'lib qolganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha kishiga dori vositalarini berardilar. Men mana shu ma'lumotlarni, nimani berganlarini eslab qolardim. Kimga nima dori vositalarini qanday holatda berganlarini eslab qolgan ekanlar. Ushbu hadis Abu Nuaymda kelgan ekan. Mana ko'rib turganimizdek, mana shunday tabibalarni yonida yurib turib ham ko'p narsalarni, amaliyotlarini ko'rib o'rganish mumkin ekan. Bu yana bir bor isbotlaydiki, mana bilamiz ba'zi oilalarda shifokorlar oilasi, tabiblar oilasi, ular garchi farzandlari boshqa soha vakili bo'lsa-da, ota-onasidan ko'plab o'sha tibb borasidagi tavsiyalarni eslab qolishgan bo'ladi. Agar ota kasb yoki ona kasb tabobatdan davom ettiradigan bo'lsa, u farzandlar ushbu oiladan keyingi avlod yanada kuchli bo'lib chiqishini ham ko'rganmiz va buni sharh sifatida aytmoqdamanki, mana shunday buyuk tabiblar shajarasi, dinastiyasi deymiz yoki avlodlari bo'ladi ba'zida. Bu narsa shuni ko'rsatadiki, ota-ona aytaylik o'sha yetishgan, erishgan ilm nuqtasini farzandiga bergandan so'ng farzand undan da yana yuksak darajalarga erishadi. Qiyinchiliklarsiz. Qiyinchilik bo'lganda ham osonroq erishadi, chunki ota-onasining ilmini u olib, yanada kuchayishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun ba'zi kitoblarni ko'ramiz, ota-bola yozishgan yoki oila, bir oila yozishgan. U kitoblar haqiqatdan ajoyib yaxshi bo'lib chiqadi odatda. Davom etamiz mavzuni. Bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Alloh hech bir dardni tushirmaganki, uning
davosini ham tushirmagan bo'lsa degan so'zlarini boshlab Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, har kimki bu narsadan boxabar bo'lsa, u bunga nisbatan ham xabardordir. Ushbu ibora aynan tabib shifokorlarga tegishlidir. Kimki bu narsadan bexabar bo'lsa, u bunga nisbatan ham bexabardir. Ushbu so'z ibora qolgan odamlarga tegishlidir. Alloh yaxshi bilguvchidir, deb muallif keltiradi. Buning ma'nosini agar sharhlaydigan bo'lsak, ya'ni yuqoridagi iborani Alloh har bir dardni uning shifosini ham birga, davosini ham birga tushirgandir degan narsani bilgan kishi o'sha davo usulini, o'sha dori vositasini izlab topishga harakat qiladi. O'shandan ham xabardor bo'ladi va bu tabiblarga tegishli degani. Va ushbu narsani bilmagan kimsalar, ya'ni Alloh har bir dardni tushirgan ekan, unga shifosini ham tushirganligini bilmaganlar, u o'sha shifo nima ekanligidan ham bexabar bo'ladi va bu qolgan insonlardir demoqda. Allohu a'lam. Davomida Amr ibn Shayb hadis keltiradilarki, u hadisni otasidan rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kimiki tibbiy yordam ko'rsatadigan bo'lsa va u o'zi tabib bo'lmasa, uni atrofdagilar ham tabib deb bilmasa, o'sha insonning sababidan biror bemor vafot etsa, u qilgan ishiga javobgar bo'ladi, dedi. Ushbu hadisni Imom Abu Dovud hamda Nasoiy va Ibn Mojalardan kelgan. Mana bu juda muhim bir nuqtalarni keltirilmoqda. Bu yerda nuqtalarda deganda muhim mavzuki, kimiki agar shu tabib bo'lmasa, shifokor bo'lmasa, shu sohani vakili bo'lmay turib bir harakatlar qilib kimgadir bemorning o'limiga yoki uning salomatligi yomonlashishiga sababchi bo'lsa, bu unga javobgardir deyilmoqda. Xuddi shu manbadan yana keltiriladi quyidagi hadis. Kimiki tibbiy yordam ko'rsatmasin, agar u tabobatda qaysi bir darajada ilm olmagan bo'lsa va buning oqibatida o'zining qilgan ishi uchun javobgarlik bo'ladi. Al-Xattobiy aytadilarki, men bu qarshilik bo'lgan fikrga, ushbu fikrga hech qanday qarshiligim yo'q. Qachonki inson bir tibbiy yordam ko'rsatar ekan, o'ziga qo'yilgan mas'uliyatdan, chegaradan, haddan oshsa va buning oqibatida bemor halok bo'lsa, u o'zining bemorining o'limi uchun javob beradi, javob berishi lozim, dedi. Har kimki agar o'zining chuqur tabobatdagi ilmini da'vo qilsa, biroq o'shanga mos ravishda u ilmga ega bo'lmasa, dar haqiqat u haddan oshgan bo'ladi va umumiy fikrga ko'ra barcha shunda jamki, u noto'g'ri qilgan ishi uchun javob berishi kerak. O'sha yolg'onchi bo'lib qoladi. Va uni ushbu yolg'onchini yoki bu yerda sharlatan degan, ya'ni soxta tabiblar deyishadi-yu. Mana shu soxta tabibdan vafot topgan kishining qarindoshlari, farzandlari undan shu javobgarlikni talab qilishi mumkin deyilgan. Xuddi shuningdek, kimiki tib ilmidan bexabar bo'lsa-yu, o'zini tabib deb nomlasa, bu juda karohiyatli, juda yaxshi ish emasdir, dedi. Abu Ramsadan keltiriladi hadis: men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning chodirlariga kirdim. Men bilan otam ham bor edi. Otam ko'rdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bellari og'riyotgan edi. Shunda u zot, aniqrog'i shunda otam aytdilarki, menga sizning dardingizni davolashga ijozat bering, deb so'radilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javob berdilarki, sen mening do'stimsan, Alloh esa mening tabibim, dedilar. Ushbu hadisni Shartu as-Sahihdan keltiriladi. Mana bu yerda ham
bir ma'lumotni ko'rmoqdamizki, Rasululloh alayhissalomga o'sha bellari og'rigan vaqtda ularning bir birodarlari, do'stlari davolashni so'raganlarida u kishi yo'q, ya'ni rad javobida aytmoqdalarki, sen mening do'stimsan, Alloh mening tabibim. Bu yerda to'g'ri tushunish kerak, shartda shuni aytishim lozimki, bu yerda Rasululloh alayhissalom davolanishdan voz kechayotganlari yo'q deb o'ylayman. Balki bu inson bu yerda tabib deb ko'rsatilmayapti. Demak, u kishi tabib emas va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni xafa qilmaslik uchun sen tabib emassan-ku demasdan, balki sen mening do'stimsan, Alloh mening tabibim demoqdalar va buni ya'ni bu tabib bo'lmaganliklari uchun balki ijozat bermagandir deb o'ylayman. Agar tabib bo'lganlarida davolanishdan qaytmagan bo'lardilar, chunki boshqa holatlarda ko'rganmiz, Rasululloh alayhissalom o'zlari ham davolanganlar va boshqalarni ham davolanishga targ'ib qilganlar, o'zlari ham davolaganlar qaysi bir darajada. Bu yerda esa boshqa ma'no ham borki, Alloh o'zi menga shifokor, tabib, ya'ni o'zi shifo beruvchi degan ma'no. Lekin nazarimda bu yerda o'sha mavzu kelgani uchun har bir ishni o'zining mutaxassisi qilsin, chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deymiz, shunaqa maqolimiz bor. Xuddi shu yerda Rasululloh alayhissalom demak tabib bo'lmagan kishiga o'zlarini demak davolanishlarini topshirib qo'ymadilar deb o'ylayman. Endi bu sharhni yana boshqa ulamolardan bilish kerak, o'rganish kerak, chunki bizning so'zimiz aslida hech narsani anglatmaydi. Biz olim, bir katta yuksak ilmlarni egallagan bir din ilmida mana shu hadislarni, sharhlarini o'rganib chiqqan darajadagi, ya'ni bir o'zimizni fikrimizni aytib shu narsani aytishga loyiq kishi deb bilmayman o'zimni. Shunday bo'lsa-da, demak aytmoqdamanki, balki boshqa buning sharhlari ham bordir. Izlanishimiz kerak, albatta solishtirishimiz kerak, fikr yuritishimiz kerak. Mana shu borada yana bir fikr keldiki, mana o'tgan bir darsimizda kuydirib davolash haqida so'z yuritgandik va bunda ba'zi olimlardan keltirdikki, hozirgi zamonaviy kuydirish vositalari eski Rasululloh alayhissalomdan oldingi zamonda, o'sha Rasululloh alayhissalom zamonida bo'lgan kuydirishdan ko'ra azobi kamroq bo'lgani uchun ba'zi olimlar o'sha aytaylik kuydirib davolashga kirmaydi hozirgi deganlar ham bo'lganini aytdik. Ya'ni biz ikkita hadisni keltirgandik. Birida 70 ming ummatimdan 70 mingi hisobsiz jannatga kiradi, ular tamg'a bosmaganlar degandik va unda o'sha kuydirib davolashni nazarda tutgandik. Yana bir hadisda Rasululloh alayhissalom demak o'zlariga mana shu tomirni kesib so'ng kuydirib yopganliklari, sahobalardan ularga mana shunday amaliyot o'tkazganliklari kelgan edi. Buni jamlashda biz mana shunday mulohaza yuritgan edik va mana undan so'ng demak ahli din ahli hadislarni yaxshi tushunadigan qorakalarimizdan so'radikki, bu yerda yana bir ma'no bor ekanki, biz bundan bexabar bo'lganmiz. Bu yerda o'sha eskida e'tiqod bo'lganki, to'g'ridan to'g'ri meni mana shu kuydirish menga shifo beradi degan e'tiqod bo'lgan va ushbu hadis aynan shularga tegishliki, ular mana shunaqa e'tiqodi tufayli mana shu imtiyozdan, jannatga hisobsiz kirish imtiyozidan mahrum bo'ladi. Va u yerda ikki hadisni davomida sehrdan foydalanuvchilar deyilgan. Biz bularni hammasini mu'min musulmon degan edik, bular jannatga kiradi, lekin hisobsiz kirmay qoladi. Nima uchun? O'sha e'tiqodida mana shu narsa to'g'ridan to'g'ri menga shifo beradi degan fikr bo'lgani uchun. Balki buni bir vosita deb qaralsa, mana shu holatga tushmaslik mumkin ekan, sharti shunda. Biz mana hozirgida jarrohlar sifatida kuydirish amaliyotlarini bajaramiz. Narkoz ostida bo'lsin, yoki mahalliy og'risizlantirish bo'lsin, bizning lazer va termokoagulyatorlarimizning azobi kamroq bo'lsin oldingiga qaraganda, nima bo'lganda ham bizning e'tiqodimiz bu bir vositadir. 100% bu narsa shifo beruvchi degan e'tiqodda emasmiz.
Bu bir vasıtadır, Allah ise şifa bergüçüdür degen itikatta bulsak, biz cerrahlar bulamız ve başka tabipler küydürüp davalanış, davalaş bilen ve bimar bizde küydürüp davalangende itikadını şunda doğrulasa ki bu küydürüş menge şifa bera demez, bu bir vasıta Allah menge şifa bera degen itikatta bulsa, yukarıdaki hadisteki imtiyazdan mahrum bulmayımız degen fikir. Bana koşumça bir zikr ahliden sonra bildik ve bunu bana koşumça kılıp nabattaki derste, aldığı derske yine bir koşumça kıldık. Allah hayırlı kılsın. Maslahat kılıp demek ilim ahliden sonra bunu biraz bahs münazara bulsa da hakikatlerini çıkarış için bana şunda bir sohbetlerini utkazıp ilmimizni yine de ziyade buluşunu, faydalı ilim alıp kalganlarga ulaşışımızni Allah Ta'ala nasibi roz eylesin. Hata kamçilikler bolsa kaminadan, yutuklar bolsa Allah'tan. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.